15 aziz dostlar 2015 7.5 minge mana jentra olib meninglar. Kobalt 18 dan qidirgan bo'lishlarimiz. Shu ko'ringlarchi 2018 ikkinchi paysa Kobalt 15 lardan qidirgan bo'lishlarimiz. Shu ko'ringlarchi ikkinchi paysa rangi oppoq. Bulti Bardovisdan so'ragan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi oramizda obunachilarimiz orasida ayollar ham bor. Do'stlar, mokri asfalt Kobalt qidirgan obunachilarimiz uchun top toza ekan. 2015. Mokri asfaltdan qidirgan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi Kobalt qatoridan jantiramiz. Yo'moshna bozordan Kobalt qidirgan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi 107 raqami bilan 107 ming yuribdi. So'ragan obunachilarimiz uchun yana bitta Kobalt qatoridan Kobalt avtomobilimiz G-Swift Swift. Saloni vabshe tanaga ekan. Eksikini boqasan menaman deganiga ekanda bu. Radomasi bir 4000 ni berib 2000 ni 2 oydan keyin olib kelib bersa bo'ladimi? Bo'ladi. Lekin aziz do'stlar, sizlar bilan sifat uzat meni Sujon do'stlar ko'rib turganingizda bugun Anjon mashina bozoridaman. Egalar ruxsat bergan avtomobillar ko'rsatishga harakat qildik. Kanalda yangi bo'lsak, obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Sizlar uchun Gentra, Cobalt, Lacetti avtomobillaridan ko'rsatganman. Kanalni qo'llab-quvvatlab like bosib qo'yamiz do'stlar. Podelitsa qilib do'stlarimizga kommentariyada o'z fikr va mulohazalarimizni qoldiramiz. Sizga qanday mashina kerak bo'lsa ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Qani unda videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, cho'l vitamin maslasi, cho'l vitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda, Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Jon mashina bozoridan Kobalt qidirgan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi 107 raqami bilan 107 ming yuribdi aka. Nomeri yurganiga to'g'ri kelibdi qani. Ikkinchi paysa Kobaltimiz 14 li yangi baloni bilan. Kraskasi toza aka, bexijolat. 18 gaz qo'yganmisiz? Gazi bor ekan. Xo'p, apshkalarimiz holati yaxshi, podyomlarimiz spakopravenya. Xo'p, lelon tashalgan, kobri tashalmagan. Sizning chiqib, zavodskoy barimiz, mexanika avto sistemamiz, radnoy arabaklarimiz, Ravon brend. Kapot, bagaj. Kraskasi toza, bexijolat ekan, aziz do'stlar. Savachalarimiz yaxshi, farovlarimiz, balon holati joyida. Zavodskoy stop, Ravon brend, zadniy kamerasi. Davrasi qilarasiz menga? Davrasi bo'lar ekan, aziz do'stlar. 90 tal temir metani. Zapaskasi yo'q ekan. Shunga o'lganmi aka bagaj? Bagaj shunga ekan. Xo'p, do'stlar. Ko'ringlarchi. Xo'p, orqa shkalarimiz yaxshi, podyomlarimiz ruchka. Xo'p, salon holati joyida. Aziz do'stlar. Aka, paysasi 2 mi, 1 evromi? 2 evro. 2 evro mexanikasidan ekan. Ha, do'stlar. Xo'p, aziz do'stlar, 1.5 motorimiz, gidravlik obyekt, siz avaska akkumulyatorimiz, kondensator, reduktor tayyor gazlari bilan. Holati yaxshi, moshlash turishga ketadi aka. Puli qancha buni? 9000 kami bor. 9000 kami bor. Yo'lda qilasiz. Kelishtirib, xudo xolasa. Qancha bermaysiz, so'ramasa? Endi keldik-ku. Endi keldik. Xudo xolasa yo'lda qilasiz. Bankni bitirsa bo'ladimi? Variantga? Faqat naqdga. Barterga devoga? Yo'q, faqat pulga ishimiz bitadi. 18 telefon raqamingiz? 99lik 644 2666. 99lik 644 2666. 2666. Bozoringiz bersangiz katta rahmat. So'ragan obunachilarimiz uchun yana bitta Kobalt qatoridan Kobalt avtomobilimiz G-Swift Swift 2014 ekan aziz do'stlar. Ikkinchi paysi 116 ming yuribdi 14 li yangi baloni bilan. Chevrolet brendi. Kraskasi qanaqa edi aka? Kraskasi old o'ngku, o'ng qo'l kirilovda, eshikda mo'rlindi pastida. Karnizga o'tmagan. Karnizga o'tmagan. Qolgan joyi toza. Toza. Bu ham ustki qismida xolasa, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Yengil. Xo'p. Apshkalarimiz holati yaxshi, podyomlarimiz spakopravenya. Lelolum kovrik sizga chiqib taqilgan ko'rasizdan. Mexanika barimiz bor, avto sistemamiz, radnoy arabaklarimiz. Kapot, bagaj bosib olasiz aka. Xo'p, savachalarimiz yaxshi, parolarimiz. Xo'p, zavodskoy stopimiz 180 ming chiroyli nomeri bilan.
80 tane temir metanı. Zapaskası yangi turibdi, degan bagaj holati joyida. 2014 bagajlar holati yaxshi ekan. Aka 181 ga davrni qilaverasizmi? Qilaramiz. Qilaveraveradi. Xo'p, orqa pishkalamiz holati yaxshi, podyumlarimiz. Sizning ko'zingiz yaxshi ekan, do'stlar mana. Motor haydovi bexijolat aka. Bexijolat. Xo'p, 1.5 motorimiz, gidravlik kabiz, yaxshi akkumulyatorimiz, kondisioner, reduktorimiz 3-chi pokoleniya yaxshi. Xo'p, assalomu alaykum. Aka, zimsiz. Buni puli qancha endi? Buni. Puli qancha aka? 7600 endi kamini qilib beramiz uni. 7600 jindagi kami bor. Yo'lda ham berasiz kelishsa. Xo'p, xolasi barter ham qila olasizlar. Barter qila olamiz. Bankda ish bitaveradimi? Yo'q, bankda ish nima qilmaymiz. Aralashmaysizlar. Yo'q, aralashmaymiz. O'zlari olib berishsa-chi? O'zlari olib berishsa mayli. Rozisiz. Siz bormisiz? Xo'p. Aka, davrasiz bo'ladi. Bo'ladi. Telefon raqamingiz? Telefon raqamimiz 91 480 7767. 7767. Bozoringiz bersangiz katta rahmat. Mokri asfaltadan qidirgan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi, Cobalt qatoridan jantiramiz. Xo'p, 2015 63000 yuribdi, 80 ning 63000 yuribdi. 14 15 li yaxshi zavodskoy balona do'stlar. Shunga bo'lmagan. Ikkinchi paysi az ekan. Xo'p, obshkalarimiz yaxshi, podyumlarimiz, pokopraliniya. Ilovim qilinmagan, kobri tashalgan. Sizning chiqol zavodskoy barimiz, mexanika sistemamiz 15 larkina. Aerobaklarimiz bor, kaput, bagaj. Bitta ashi detalda bunday tuxumda nimaqasi bor aka, fitnosi bor xolos. Tushunarli. Sabachoylarimiz yaxshi, paroglarimiz. Mana holati joyida zavodskoy stopimiz. 027 chiroyli nomeri bor. Aka bormisiz? 100 ta temir metani. Zavodskasi yangi turib degan o'rnidan qimirlamadi zavodskoy shunga. Nexikini yangisi bormi? Hozirdan. Xo'p, orqa pishkalarimiz holati yaxshi, podyumlarimiz. Do'stlar, sizning chiqovi yaxshi. Teshilgan joylari yo'q, kiri yo'q. Dog'i yo'q. Qancha yurdi bo'ldingiz? 63000 yurgan edi. Aziz do'stlar. Rubish motorimiz, gidravlik ADS, dekor akkumulyatorimiz, kondisioner, reduktor yaxshisidan. Mashina zo'r ekan. Bitta tuxumdek. Ashetga sal fitnosi bor ekan. Ashetga ko'rsatib o'tib ketay aziz do'stlar mana. Mana jitchagina xolasang, bu payrovka deb yo'qib ketsa kerak. Xo'p, aka buni puli qancha minaman deganiga, o'zingizga o'xshaganiga. 9 mingdan chiqib tushib beraman. Jitcha tushib berasiz. Tushib beraman. 8 ga berib yuborasiz naqdga. Unda men yozib ketadi yo'q. Yo'llab berasiz deb xolasa. 9 dan jitcha tushib beraman. Jitcha. Jitcha tushib beraman. 8.5 dan 9 orasida bitadi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bank xorsa bo'ladimi bank? Yo, bank. Men bilmayman unaqa bank. Yo, bo'pti aka. Sistemasini bilmayman-da men. Davrni qilib berasiz. 2 kundan qolganini beramiz. Bir 5000 6000ni berib turib. Bo'ldi. Bo'laveradimi? Generalniki bera olaman. Generalni qilib berasiz. Telefon raqamingiz 90 bilan. 90 bilan 571. 571 8100. 8100 aka, bozoringiz bersin, katta rahmat. Xo'p, xo'p. Do'stlar, Nexikni oxirgilardan qidirgan obunachilarimiz uchun tayyor navoroti bilan 16 dizmi 15mi? 15, 86000 yurdi dedingiz. Kraskasi qanaqa? Zavodda sepilgan. Xo'p, 15 li holati yaxshi balonimiz. Kraskasi bexijolat, top toza tayyor navorot bilan ekan. Pulta ishlaydi? Bexijolat. Aka, buni qayerdan olib keldingiz? Samarqanddan. Samarqanddan. Voy, mashina yomon ekan-a. Sizning ham Mercedes-kimi? Yo, Epica-mi? Mercedes. Xo'p. Avtoshkolamiz holati yaxshi, podyumlarimiz, kondisionerlar, lyuks kondisioner. 1.6. Xo'p. Aka, buni ovozini pasaytiraylik. O'chirib qo'ydim, yaxshi bo'ldi. Xo'p, tabloyimiz yebra tabu. Akfa print ekan, do'stlar, vabshe mashina ekan, eksik. Do'stlar. 7200. Yapa. 15 ekan. Ichini ko'ring. 86. Aziz do'stlar, zavodskoy stoplari bilan. Ey, benzin yurusimi? Do'stlar, bu nomi esimdan chiqib qoldi. Mana do'stlar, zapaskasi yangi tushmabdi o'rnidan. Zadnyet kamerasi. Aka, davringiz bo'ladimi, o'tkazamizmi?
Dair sabır orası. O yüzden namizde. Dostlar salonu vahşi tanığa gel. Eksikini bokasını bilemem de yani giyken de bu. İlk kapat. Bro oldu motorumuz. Kendisi sayır. Abi gidirerli kesi var. Kendisi sayıları var. Boşuna vahşi moşunik tanığa yengiyken. Çünkü o megen ha? Çünkü bu gen. Pol ne? Hakikaten bunu bilemem de yani özgü yoksa yani hançaya veririz. 7'den çatışı veririz. 7'den çatışı veririz. İnsaptan hem çok hoş veririz. Ya insaptan hem çatışı veririz. Para tuman dilerim bunun ikisini o para bana. Boş da çatışı. Dostlar, bunu eksikken avarot. Hakikaten herkes zor eken. Mulkri, tayyar, kraskalar, tozda. 6000'e nakke beri var orası mı? Yo, yo, yo. Şu halatı gel. 6.5 tepeste bir. 6.5 tepeste gelişeriz. Bank var oranız mı? Ha, bank var oranız. Namı götkiz. 30 duruk beri orası. Bolur, işanchli odam bo'lsa. Telefon raqamingiz 93-196-10-00. Bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Dostlar, Mokri asfalt Cobalt qidirgan obunachilarimiz uchun top toza ekan. 2015. Qancha yurdi dedingiz? 167 000 yuribdi. Tayyor ekan, gazlari bilan, ha? Xo'p, 14 li yaxshi baloni. Yumshoq turuv baloni. Zapaskasi qimirlamagan, deyapti tog'amiz. Ikkinchi payisi mexanikasidan. Ha, 2 evrasdan ekan dostlar, rulimiz ko'tarilib tushar ekan. Xo'p. Avtoshkalarimiz yaxshi, podyomlarimiz, pokopraliniya. Xo'p, stoykamiz lelum qilinmagan, kovrik tashalgan. Sizning ish xo'p, zavodskoy baramiz, mexanik avtomobil tizimi. Pionerga o'zgartirilgan aerobaklarimiz bor, kaput. Bagaj bosib berasiz, tog'a bitta. Savachovlarimiz holati yaxshi, parovlarimiz joyida, zavodskoy stoplarimiz. 130 ga davrimiz qilib berasizmi, tog'a? Yo'q. O'tkazib olish sharti bilan. General bo'laradi. Ha, generalni bo'laveradi. Tayyor, 90 tali gazi bilan zapaskasi o'rnida turibdi, yangi. Bagaj holati joyida, shilingan joylari yo'q. Sizning chixolni yechib qo'yishdi. Taqdir bo'lsa bo'ldi, sog' bo'ling. Aga, sog'ligingiz yaxshi, bormisiz, tinchsiz, ishlaysiz yaxshi? Xo'p, orqa avtoshkalarimiz holati yaxshi, podyomlarimiz ruchnoy. Sizning chixol zavodskoy. Amana chixolni yechib qo'yishdi, do'stlar, o'zini kina. Ha, bagajda chexolni ham qo'shib berasiz. Akam chek ko'rinmaysiz. Bozorga chiqmay qo'yasizmi? Shu dam oldim. Bir 5 motorimiz, gidravlika, dekor akkumulyatorimiz, saviz yo'q, yaxshi redaktorimiz, kondisioner bor. Tog'amini puli qancha minaman deganiga, o'ziga o'xshaganiga. Nechta joyli vezotbek? Endi bilmayman, aka. 15 toza ekan. Yurgani 160 qancha? 7800 deyapti, tushib beramiz. 7800 kami bor. Yo'lda qilib berasiz, xohlasa. Kelishtirib. Bank xorsa bo'ladimi, aka? Bo'laradi. Bo'laveradi. Variant kidosi yo'q, faqat naqdga. Barterga devorga. Kelishamiz. Xo'p, telefon raqamingiz 93lik. 251. 23-28. Bozoringiz bo'lsin, tog'a katta rahmat. Ulti Bardovisdan so'ragan obunachilarimiz uchun ko'ringlarchi oramizda. Obunachilarimiz orasida ayollar ham bor. 2014 qancha yurdi? 118 000. 14 li baloni bilan. Kraskasi qanaqa? Toza. Petnosi bor xolos. Yo'q, petno. Bo'ldi, tog'a bir qator ustiga tekshirtiramiz. Xo'p, avtoshkalarimiz holati yaxshi, podyomlarimiz, pokopraliniya. Lelum qilinmagan, kovrik tashalgan. Sizning chixoli bor, o'rtacha ekan, barimiz yo'q. Mexanik avtomobil tizimimiz Pioner. Aravaklarimiz bor, 1 yevro ekan. Kaput. Bagaj. Savachovlarimiz yaxshi, parovlarimiz, balonlari yaxshi ekan, zavodskoy stopimiz. Tog'a 924 ga davringiz berasizmi? Beriladi, xudo xolasa. Gazi yo'q ekan. Zapaska yangi turibdi ekan o'rnida, yaxshi. O'zlarining ekan mashina. Dehqonlardan ekan, aziz do'stlar, tog'ani o'zlarining mashinasi ekan. Xo'p, orqa avtoshkalarimiz holati yaxshi, podyomlarimiz ruchnoy. Sizning chixoli yaxshi. Ha, do'stlar. Joyida. Bu moli petno deb turibdi. Ha, moni mi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Petno desang, hamma yo'g'i petno bor bo'ladi. Tushunarli, tushunarli. Xo'p. 1.5 motorimiz, gidravlika, abezimiz yo'q, dekor akkumulyatorimiz, kondisioner ham yo'q. Tog'a, puli qancha buni? O'ziga o'xshaganiga, xudo xolasa. 7.5 deyapmiz. 7.5 kami bor. Bor. Yo'lda qilib berasiz.
Aha. Davranış kabir orası. Kabir amız. Kabir as. Tabi bahtran kvar orası ne? Fakat pulgen. Neveranlar normalde. Ha. Öyle. Bahtran kvar orası mı diyor ki? Yok he. Fakat pulgeş biter. Damaz bolsa bolş mümkün. Damazı kelleş as. Hancıoğlu katına baş nasıl bu? Fahtabat'taki. Fahtabat'taki. Hake. Bank harcı buladı mı? Yetmeyen hancıoğlu ki. Yetmez bir 4.000-5.000 lira. Hagen davranış süresi şimdi banktan alırız. Ya fartuna evet de bankta. Ya bank mesela var yani kubilerim. Ha var yani kubiler orası. Var yani kubiler orada. Ne çay kubiler orası? 4.000 verse. Uzat. 3 ay 4 ay geçti. 3 ay 4 ay geçti. Aşpizza 4 ay geçti. Telefon rakamız. 99'lik. 99'lik. 486. 486. 2365. 2365. Bazı yüz versin katta rahmet. Bu da kobulttu. 15'lerden kadar gelmen işlerim. Şu körüler ki. İkinci payısa rengi yok. Bak. 15'li mi alıyor ya 10 tür mü? 10 tür. 10 tür. Hangi yürüdü? 195.000. 195.000 kraskası? Kraska nargeçide var. Nargeçide, arkeçide petnosu var. İçi götme gel. İçi götme gel az dostlar. Şunki o gene gene? Şunki o gene, töreleşe gel. Hop. Aşkalarımız, halatı, aşkalarımız, bakopraline. Lelolum kılınmadan kovri taşılgın. Sizin çikolu var. Baramız, mekanik avu sistemimiz radnoy. Ayrabaklarımız, pasajırıski ve detiliski dostlar. Salon holati yaxshi ekan, kaput. Italyanskiy reduktor bilan ekan. Bagajni bosib berasiz, aka, iltimos. Xo'p, sabachoylarimiz holati yaxshi, paroglarimiz. Xo'p, davris bo'laveradimi bunga aka? Davris bo'laveradi, zavodskiy stopimiz. Zenit kamerasi yo'q. Xo'p. 90 tali temir metani shaffof. Zapaskasi o'rnida, bagaj holati joyida. Yaxshi. Chevrolet bering. Mashina ichida petnos bor xolos-a. Oshkalarimiz yaxshi, badamlarimiz. Aziz do'stlar, bitta chexol olib taqar ekanmiz, gazlari hamma tayyor ekan. Bitta petnos bor ekan xolos. Bir qo'l mashina deyapti akamiz. Do'stlar. 1.5 motorimiz, gidravlik ABS, yaxshi akkumulyatorimiz, konditsioner, italyanskiy reduktor qo'yilgan ekan, 400 dollarligidan. Kolektorlari bilan Chevrolet brand. Aka, puli qancha buni? 7700 kami bor. 7700 kami bor. Yo'lda xabar berasiz. Kelishtirib, davrasi ilovasi bor. Generalni xabar beraveradi. Aka, bir 5000 ni berib, qolgan bankga bersa bo'laveradimi? Bo'laveradi, kelishaverasiz. Bartirgacha devoga. Spark bo'lsin, Nexia bo'lsa kelishamiz. Spark bilan Nexia kelishaverasiz. Telefon raqamimiz 91. 91lik 190 490. 490. 14-15. 14-15. Aka, bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Kobaltda 18 dan qidirgan mashinalarimiz uchun ko'ringlarchi, 2018 ikkinchi payisi 83 ming yuribdi. Xo'p, 14li yangi baloni. Kraskasi qanaqa aka? Toza behazolat. Aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Ko'rishamiz aka, hozir oldingizga o'taman aka. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xo'p, afshkalarimiz holati yaxshi, podyomlarimiz spokoproliniya. Xo'p, lelolum kobra ishlamasi maqsadini kel, xo'sha chexol baramiz, mexanik avu sistemamiz, aerobaklari bilan video registratorlari ham bor ekan, kaput. Bagajni ochib berasiz, aka, bosib yuboring, iltimos. Shunki bo'lmagan, sabachoylarimiz yaxshi. Xo'p, mers stop qo'yilgan. Aka, davrasi chiqaradimi bunga? Davrasi chiqarar ekan. Zapaskasi yangi o'rindan qimirlamayapti. Ey, bu propan ekan. Zor ekan, aka, gazni o'chirib turmasak ham. Italyanskisidanmi? Cho'tka ekan. Do'stlar, mana tayyor propan bilan gazni o'chirib turmaymiz. Qachon qo'yganimiz esimizdan chiqib qoladi. Bir 600 ming bo'lsa kerak. 650 ming. Xo'p, orqa ushkalarimiz yaxshi, podyomlarimiz. Zench xoli ko'rsa ekan. Lilolim kobri salonda bor kerak, rasxod hammasini qilib qo'yishib tayyor ekan mengana. Qaysindan? Mana shu yerdami? Ha, mana, mana shu xolosmi? Aha, aşet xolos ekan. Xo'p, aziz do'stlar, ko'ringlarchi, davrasi chiqar ekan. O'tkizib olsak ham bo'laveradi. 2 minut, 3 minut o'tkizsa bo'ladi. Xo'p, 1.5 motorimiz, gidravlik ABS, italyanskiy propan reduktorimiz, yaxshi akkumulyatorimiz, konditsionerlari bilan. Ham yo'q, mashina ekan aka. Puli qancha buni? Bir yaxshi gap gapiring. 8800 ozgina ekan bu. 8800 ozgina ekan bu. Ozgina 800 dollar o'tib yuborasiz. Yo'q. Yo'lda qilib berasiz, kelishtirib. Aka, ozgina kam bor. 8.5 bilan
Ortasında. Ortasında gelesin, ne daha olası, geliştirebilirsin. Hakikaten bank varsa bulalım, çöp çetmesin. Kavarsa bulur ha. Kavarsa bulur ha. Kılıç ki oradan beraz. Daha hala sen ki? Ben köyüreniz var. Vardır şey değil bu ki? Yok. Fakat nakt. Fakat nakt. Telefon akamız? 97'lik. Hı-hı. 974. Hı-hı. 11.22. Bazayız versen ki Atta Rahman. Sağ ol. Cenderanın 15'lerden kadar gelmen eşlerim. Çünkü görürler ki 2015 rengi kara. Bir aziyasından ha ki? Evre. Bir evre. Hop. 15'li balonu halatı yaş. Kaç yürüdü? 260 mikro askası? İçide cahide petnosu var. İçi götmeyin. Asasen içi götmeyin. Hop, apşikalarımız yaş, padyomlarımız, bako praline. Lelolum kobri, sizden geçir kol barları. Hemen o cahide şlimasını asatın ikili. Ayra bakli rolümüz, barımız, mekanik avu sistemimiz 15'lerkiden. Tablomuz, azya tablo kaput. Bagaj. Çünkü bu manyan sabahçılarımız yaş, şlimasını asatın. Laminat qilib qo'yishdi do'stlar. Zavodsko stopimiz 533 chiroyli nomeri bilan. Davrasi berasizmi aka bunga? Davrasi chiqaveradi. Xo'p, 100 ta temir metani, pardalari ham bor ekan. Zavodska qimirlamayapti, yaxshi holati. Zavodskasi ham yangi ekan aka. Yaxshi. Aka, mashinani ochibdi, ko'rib oling. Aziz do'stlar, ko'ringlarchi, orqa apshkalari yaxshi, badonlari. Sizga chiqaveradi ham bor mana do'stlar. Tayyor ekan ha minishga. Shundek olamiz, minamiz, ishimiz bitirib yuraveramiz. 1.5 motorimiz, gidravlik abezimiz yo'q, yaxshi akkumulyatorimiz, konditsioner, reduktorimiz 3-chi pakadagi yaxshisidan. Pulti yo'q aka? Yo'q, pulti yo'q. Puli qancha aka minaman deganiga? 7.5 mingga beramiz o'xshab. Naqd pulga, 7.5 mingga bo'lishi. 15 aziz dostlar 2015 7.5 mingga mana jantara olib menilar rangi qora tayyor gazlari bilan hammasi o't qilingan ekan. Bank xorsa bo'ladimi yetmay qolsa mabodo. Bank xabar olasiz, davrasiz berasiz. 850 mingga davrasiz bo'ladi aziz dostlar 7.5 ming pul berib 7600 ga mashina qo'limizga tegadi. Telefon raqamimiz 94lik 160 83 85 aka bozoringiz bersin katta rahmat. Next 2 ning oxirgilaridan qidirgan obunachilarimiz uchun ko'ringlarcha rangi oppoq 2014 kraskasi toza 115 ming yuribdi. Sons gibrid motor degan. 5 konditsioner. 5 lüks 5 konditsioner. 15 li yangi baloni bilan. Oh, davrani sanqib berasiz. Hamma yo'q qilib beraman. Hamma yo'q. Prava ham qilib berasiz. Prava ham bo'lmasa beraman. Bo'laradi gapni. Ashkalarimiz, yaxshi padyomlarimiz, bakovraliya. Lelolum kobri sizga chexol bitta bar olib qo'yar ekanmiz do'stlar. Avi sistemasi radnoy salon holati joyida yangi deb turibdi do'stlar mana. Tayyor oxirgilarini. Padranlari joyida tiniq. Padranlari joyida. Hech qayeri qimillamagan. Oh, 115 ga davrasiz berasiz. Ha, 115 ga davrasiz beraman. 100 ta temir metani. Zapaskasi zo'r, zanglagan joyi yo'q. Tiniq. Tog'a banjani qatini mashinasi? Yo'q, shahardagi. Shaharlik bolalar mingan. Tandurchi aka mingan. Kim? Tandurchi aka mingan. Tandurchi aka mingan. Xo'p, do'stlar, sizdan shkola bor. Mana do'stlar, salon holati. O'zim akam, tandurchi. Tandurchi o'z zakasi. Tandir ham zakasi bersa bo'laveradi. Bemalol. Bo'laveradi, gap yo'q. 50 ta beradi. 50 ta. O'g'rolim Namanganda ham kelib yurmanglar, o'zimizda bor tandir. Bo'ldi, gap Atlant akkumulyatorimiz, gidravlikasi. Sons tramvler motorimiz gazlari bilan yaxshi. Tog'a buni o'zingizga o'xshagan minaman degani qancha berasiz? Orzon ayting. 6000 ga to'g'riga. 100 so'm ham o'tib beraman. 100 so'm ham o'tib berasiz. Davrangizga yordam beradi. Yordam beraman. Gap yo'q, davrangizga yordam bo'lar ekan, xudo xolasa tog'amiz kelishtirib beradi. Bank qovarsa bo'laveradimi? Yo'q, bank man qilmaylik. Faqat naqdga. Naqdga. Naqdga bo'laveradi, masa bir 4000 ni berib 2000 ni 2 oydan keyin olib kelib bersa bo'laveradimi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Telefon raqamingiz? Bu yo'lga kutib turaveramiz. Kutib turaverasiz. 93lik. 93lik 427 76 10. 427 76 10. Bozoringiz bersak katta rahmat.